Assalomu alaykum. Febl kompaniyasining 16-kataligida aksiyaga chiqqan mahsulotlar nihoyatda ko'p. Lekin mana shu mahsulotlar orasida juda ham ifori zo'r, nozik hidli, romantik ehtiroslar va o'zgacha quvonch baxsh etuvchi atir, Purtojor atiri aksiyada, super aksiyada turibdi. Bu Purtojor atiri aslida 1.230.000 so'm, lekin katalik narxi 553.000 so'm. Lekin buni agar siz o'ziz ro'yxatdan o'tib ichki narxida olmoqchi bo'lsangiz 420 mingga olishingiz mumkin. Bu ifor ikki xil ko'rinishda. Birinchisi 3 kun hidi turadigan mana bunaqangi katta ko'rinishda 3 kun hidi turib beradi. Hidi juda ham ajoyib. Yuqorida aytib o'tganimdek, romantik ehtiros va o'zgacha quvonch baxsh etuvchi atir hisoblanadi. Bu atirda efer moyi ko'proq qo'shilganligi uchun ham bu 3 kun hidi turib beradi. Mana bunisi esa efer moyi sal kamroq qo'shilgan, bu parfyumerniy vada hisoblanadi. Bu 8 soat hidi turib beradi. Bu atirlarni agar mana shu atirni mana bunday efer moyi ko'pala qo'shilgan 3 kun hidi turib beradigan atirni o'ziz uchun olmoqchi bo'lsangiz, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin deyadigan ayollar uchun bu atirni 420 mingga olishingiz mumkin. Agar shu atir kerak deyadiganlar bo'lsa, murojaat qiling lichkamga yoki telefon nomerimni qoldiraman. Va buni olganligingiz uchun, birinchi marta ro'yxatdan o'tganligingiz uchun sizga 100 so'mga mana bunday Beauty Cafe atiri, ya'ni ifori juda ham ajoyib, ko'rinishlari ham chiroyli bo'lgan atir 100 so'mga sovg'aga olishingiz mumkin. Buni ham kompaniya sizga sovg'a sifatida beryapti. Ham sevimli iforni arzon narxda olasiz, ham birinchi marta ro'yxatdan o'tganingiz uchun mana bu kabi ajoyib atirni sovg'aga olishingiz mumkin. 100% ishontirib aytamanki, bu atirni, ya'ni Beauty Cafe atirining hidi sizga yoqadi. Chunki men juda ham yaxshi ko'raman. Bu atirdan menda doim bo'ladi. Buni klientlari juda ko'p. Va bitta buni emas, mana shu katalogda juda ham zo'r aksiya e'lon qilingan. 4 ta ayollarni, 4 ta erkaklarni atiri, ya'ni 8 xil ifordan bittasini tanlab olish imkoniyatiga egasiz. Ya'ni sovg'aga tanlab olish imkoniyatiga egasiz. Bunaqangi imkoniyatni qo'ldan